Avvalambor assalomu alaykum, qadrli kuzatuvchilarim. Mana bugun biz Mikasa by Nilufar Usmonova butik magazinlarida qonli jonli qilib, kayfiyatimga qarab, allam balo qilib sizlarga servislarni joylab raspakovka qildim. Qani ketdik. Birinchi ishni dasturxon yozish bilan boshlaymiz. Voy, bu muncha tez keldingiz. Mayli, rahmat opam. Birgalikda hozir chiroyli chinnilarni o'zim tanlaganlarimni albatta chiroyli qilib yasatamiz o'rtoqlar. Qani? Qarab turinglar hozir. Sizlarga zo'r fokus-mokus ko'rsataman. 1 2 3. Ana, dasturxonimiz ham yozildi. Endi esa idishlarni birma-bir servirovka qilamiz. Keling, Madinaxon. Madinaxon, keling, keling, keling Madinaxon. Mana o'rtoqlar, bugun biz mana bunaqangi chiroyli idish Germes komplektimiz. Germes komplektimizni yasatamiz. Ushbu komplektni nafaqat nonushta, balkim tushlikka ham, obed, ujin, xullas mehmon kelganda bemalol uyalmay chiroyli qilib servirovka qilsangiz bo'ladi. Qani, ketdik. Yo'lim bor, shu yo'ldan men yurgim bor. Siz yo'limni poylamang ey. O'rtola, charchab ketdim. To'xtanglar, hozir boshqacha qilamiz. Endi esa hozir alay op deyma. Krushkalar bilan belala o'zidan o'zi shunday taqlanib qoladi. Mana ketdi. Alay op. Ana o'rtola, hammasi tayyor mana. Umidaxon, bucha. Voy, choyni bilan shakar soladigan esdan chiqdi. Bunga moslashtirib mana pad bo'lsam opti. Voy, voy, voy. Voy, ana mazza qilib kelin poshchalarimiz. Podnoslarida ham podmas qilib choynaklarni pelalarni ko'tarib olib kelishar ekan. Albatta. Voy, Umidaxon, bularni qanaqa alyo qilib fokus-mokus qilasiz? O'rgatib qo'yamiz sizga. Albatta. Keling, keling o'rtaroqqa. Buna qilasiz. Endi siz chapechala qolingiz. Xo'p. To'xting, hali o'rgatganim yo'q. 1 2 3. Ale! Hop! Voy! Ha siz mendan ham usta ekansiz. Fokus-mokusga. Ey, gap yo'q lekin. Ko'rdinglarmi o'rtoqlar? Hop deganlarini o'zida mana fujerlar, qoshi vilkalar, yana nimalar? Juda narsalar ko'payib ketdi. Lekin hozir yana nimadir yetishmayapti. Qarang, nima yetishmayapti? Yo'q. Issiq ovqatingiz qanaqa? Voy, buni o'rtaga qo'yish kerak, to'xtanglar. Qani, bulaganimizni olib turamiz, choyni chetga. Issiq ovqatsiz mehmon bo'lmaydi. Qaniyishda? Qaranglar, qanaqangi zo'r. Ko'ryapsizlarmi, shag'amlari bor o'rtoqlar. Bemalol mehmon kelganda teyga shag'amlarini yoqib, endi gap bilan bo'lib, yana ovqat sovib qolmaydi-da. Shu yerda mazza qilib o'rtaga qo'yib, olib yeysizlar. Buni nafaqat mehmon kelganda, yaqinda Ramazon ham kelyapti, to'g'rimi? Ramazon paytida ham mana ovqatingizni oldinroq suzib, shuni teyga shag'amlarini yoqib qo'ysanglar, ovqatingiz shunaqangi issiq va mazali bo'lib turadi. Yoqimli bo'ladi. Ushbu komplekt 40 predmetdan iborat. 3 ta likopcha, kosacha, ko'rib turganingizdek 6 kishilik mana bunaqangi chashka. Shakar idish va avalniy tarelka. Choysiz qanaq qilib, choysiz hayot yo'q deydi-yu. Shuning uchun choyligi ham bor o'rtoqlar. Endi esa operatorimizni yaqinroqqa chorlaymiz va sizlarni yaqinroqdan obzor qilib tomosha qilishingizni so'raymiz va albatta kelinglar sizlarni bag'rimizni ochib birgalikda men bo'lmasam Madinaxon bilan Durbekjon sizlarni kutib olishadi. Obsuga qilamiz. Albatta o'rtoqlar. Sizlarni yaxshi ko'ramiz. Bugungi obzorimiz sizlarga yoqdi degan umiddaman. Yana bo'lsin desanglar, kommentariyalarda yozib, layklarni bosib, bir-biringizga jo'natib, aktiv bo'lamiz. Ura! Ana. Aktiv bo'lganligi zo'r sovg'a bo'ldi.